Hoji dada, uzr so'rayman sizdan. To'xtang, qo'zg'almang. Hozir Diyorbek bilan договор imizni eshitdingiz a? Ikkitadan keyin ketasiz degandi. Ilhomlanib ketdim endi, yana bittaga ruxsat bering. Otam rahmatlik aytardi, opoqim rahmatlik. Birov san'ating uchun pul qistirsa, rozi qilib qo'yishni bil. Avvalo bir kecha non tuz bo'lgan odamingga salom berishni o'rgangin derdi. Endi Diyorbek ikkita qo'shiq degan bo'lsa, man bitta qo'shiqqa qarsib ketaman. Inshaalloh keyingi jo'ralaringizni to'yda ko'rishlik nasib qilsin iloyim. Ko'rganda quvonib, shu yigitni to'yda xizmatda bo'lgandim deydigan narsa bo'lsin. Nafaqat Diyorbek, butun Qo'rg'ontepaliklarni hurmat qilamiz. Hurmat qilmaganimizda bu yerda bo'lmasdik. Alloh rozi bo'lsin. Bu nechinchi to'ylaringiz so'raganda ayb yo'q. Ha, tabiblar ko'p ekan Diyorbek, xudo xohlasa ichingizda. Endi bundan bag'i boshlanadi, mana hoji dadalar ham o'tiribdi. To'ydan kelsangiz, jo'ralaringizni to'ydan kelsangiz, dadasi keldingizmi, avvalo dadasi qilib qo'yadigan qilib qo'ygan, Allohga shukr bo'lsin. Dadasi keldingizmi, to'g'risini ayting, qizlarga qaramadingizmi, nomer olmadingizmi degan gaplardan oldin mana shundoq bo'lasiz. Ro'zg'or deb qo'ygan. G'origa ham chidaysiz. Alloh hamma tomonlama sabr toqat bersin. O'zimni bosh kim tabib desa, o'zimni boshimdan o'tdamak. Alhamdulillah, shukr, to'rtta farzandim bor meni. Alloh bergan. To'ylardan kelsam, avvalo erkak kishi qilib yaratib qo'yganiga shukr, rashk qiladigan qilib. Bir kunisi kelininglarga aytdim, "Ey," dedim. "Sendan qo'rqmasaman," dedim. Farzandlarim uchun, farzandlarimni rizqi uchun Allohdan qo'rqaman. Men xiyonat qilmayman, xudo xolasa, dedim. O'shanda ham kor qilmadida, mana shu qo'shiqni yodladim, kor qildi. Faqat Diyorbek qo'rqitish uchun aytasiz xolos bu narsani. La. Ey xotinjon deydi, oy jonimga tegdi, gaplaring shanamga tegdi. Ey xotinjon deydi, oy jonimga tegdi, gaplaring shanamga tegdi. Xohlasam bittasini topib olaman, Bil desang Rossiyaga ketib qolaman. Xohlasam bittasini topib olaman, Bil desang Rossiyaga ketib qolaman. Ey yashaylar! Uzungina kiyim kiymaydi ular, Vitavul bo'lgan yemaydi ular. Uzungina kiyim kiymaydi ular, Vitavul bo'lgan yemaydi ular. Muhimi video qilmaydi ular, Muhimi video qilmaydi ular. Qil desang Rossiyaga ketib qolaman. Ey xotinjon deydi, oy jonga tegdi, gaplaring shanamga tegdi. Ey xotinjon deydi, oy jonimga tegdi, gaplaring shanamga tegdi. Xohlasam bittasini topib olaman, G'am desang Rossiyaga ketib qolaman. Xohlasam bittasini topib olaman, G'am desang Rossiyaga ketib qolaman. G'am desang Rossiyaga ketib qolaman. Salomat bo'lishga majbursizlar. Yigitlar, mendan rozimisizlar? Boringlarga shukr.